Az tek kirasız. Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, biznes akademiyamiz kuzatuvchilari. Assalomu alaykum. Demak, hozir webinarimizni boshlaymiz. Va xohlasa bugun SMM haqida umumiy boshlang'ich tushunchalarga ega bo'lamiz. Bitta darsni, ochiq darsimizni o'zida SMM haqida kengroq tushunchalarga ega bo'lishga harakat qilamiz va savollaringizga qo'limdan kelguncha javob berishga harakat qilaman. Demak, vaqtimiz bo'ldi. Ovozim hammaga yaxshi eshitilyaptimi? Ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa plus qo'yamiz. Hamda asosiy qismni boshlaymiz. Yaxshi. Ovoz yaxshimi Sardor? Yaxshi. Assalomu alaykum. Yana bir bor webinarimiz qatnashchilari, hurmatli mehmonlar, do'stlarimiz. Bugun webinarimiz 40 minut, 1 soat davom etadi. 40 minut davomida men sizlarga umumiy bitta dars davomida SMM nima ekanligi, qanaqa yo'nalishlari borligi va eng asosiysi hozirgi vaqtda nima uchun biz SMMni o'rganishimiz kerak ekanligi haqida umumiy tushunchalarni berib o'tishga harakat qilaman va savollaringiz bo'lsa savollaringizga javob berishga harakat qilaman va undan keyin demak mana shu ikkita qism orqali bugungi webinarimizni tamomlaymiz. Demak vaqt bo'ldi, asosiy qismga o'tamiz. Biz ijtimoiy tarmoqlar orqali umuman bizni kanalimizni kuzatib boradigan insonlar uchun juda ko'p marotaba SMM so'zini tushuntirib berishga, ochib berishga harakat qildik. Bugungi kunda nafaqat bizni ijtimoiy tarmoqlarimiz, Avlod 21 yoki Be Freelancer kanali kuzatuvchilari, balki blogerlarimiz, taniqli shaxslarimiz, tadbirkorlarimiz barcha-barchasi SMM sohasini, onlayn marketing sohasini o'rganish kerakligini, bu sohada kadrlarga bo'lgan talabning ko'p ekanligini va bu soha kelajak kasbi ekanligini juda ham ko'p takrorlab kelmoqda. Nafaqat bizda, balki mana xohlagan blogeringizni kuzatib borishingiz mumkin. Ular o'zini dunyoqarashi, fikrlashidan kelib chiqqan holatda kelajakdagi kasblar bo'lishi mumkin bo'lgan yo'nalishlarni keltirib bildirib o'tmoqda. Demak, shundan kelib chiqqan holatda O'zbekistonda eng katta freelancerlik yo'nalishi hamda talab katta bo'lgan yo'nalishlardan biri bu SMM sohasi hisoblanadi. Biz bir necha bor aytdik, SMM nima? SMM bu ingliz tilidan social media marketing so'zlarini bosh harflaridan tashkil topgan tushuncha hisoblanadi. O'zbek tiliga to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilganimizda SMM degani ijtimoiy tarmoqlardagi marketing degan tushunchani bildiradi. Endi ijtimoiy tarmoq nima? Ijtimoiy tarmoq qandaydir ijtimoiy guruhlar yig'ilgan hamda o'sha ijtimoiy guruhlar qaysidir mavzular o'zlarining qiziqishlaridan kelib chiqqan holatda qaysidir mavzular asosida yig'ilgan guruhlarga aytiladi ijtimoiy tarmoqlar deb. SMMning markazida marketing turadi deb aytdik. Biz bu tushunchani juda ko'p bor ta'kidladik va bizdan tashqari bu sohani o'rgatadigan ko'plab markazlar deymizmi, ko'plab insonlar, blogerlar tavsiya qilib kelishadiki, demak SMMni o'rganish kerakligini hamda uni nima qanaqa soha ekanligini. Endi bugun biz sizlar bilan kirish qismida nima uchun SMMni bugun o'rganishimiz kerak ekanligini gaplashamiz. Nima uchun SMMni o'rganishimiz kerak? Birinchidan, bu zamonaviy kasb. Zamonaviy kasb degani mana hozir ikki xil yo'nalishda qarashimiz mumkin. O'zbekistonda an'anaviy kasblar mavjud bo'lib qoldi, zamonaviy kasblar mavjud bo'lib qoldi. An'anaviy kasblar mana ayniqsa karantin vaqtida juda ham qisqarib, kamayib, o'zini dolzarblik darajasini kamaytirib bormoqda va ularni o'rniga zamonaviy kasblar kirib kelmoqda. O'zi jahon tajribasini qaraydigan bo'lsak, vaqt o'tishi bilan juda ko'p kasblar eskiradi hamda chiqib ketadi, ularni o'rnini zamonaviy kasblar egallaydi. SMM sohasi aynan shunaqa soha hisoblanadi. Mana hozirgi vaqtda yana karantin qoidalari kuchaytirildi. Umuman butun dunyo tajribasiga e'tibor beradigan bo'lsak, butun dunyoda hozirgi vaqtda karantin, pandemiya kuchaygan va bu pandemiyani yengishning bitta yo'li inson o'zini o'zi yakkalashi deb tushuntirilmoqda. Ya'ni sodda qilib aytganimizda hamma uyda o'tirsin, uydan chiqmagan holatda bu sohani bu o'sha virusni yengishimiz mumkin. Endi savol tug'iladi. Uyda o'tirgan holatda ham sog'lig'imizni asragan holatda
ham qanaqadir ishimizni yo'qotmagan holatda daromad topishimiz mumkin bo'lgan yo'nalish mavjudmi? Mavjud bo'lsa u qanday yo'nalish? Mana shunaqa savollar tug'ila boshladi karantin vaqtida va biz dunyo tajribasini o'rganishimiz natijasida shu narsa ma'lum bo'ldiki, dunyo amaliyotida freelancer degan tushuncha mavjud ekan. Freelancer degan tushuncha ko'p tushunchalar berilyapti. O'sha ijtimoiy tarmoqlarda, internet sahifalarini yoki Google, YouTube juda ko'p sahifalarni ko'rib o'rganib chiqsangiz, bu sohaga tushunchalar berib o'tilgan. Freelancer degani demak, bir vaqtning o'zida bir nechta joylarda ishlash imkoniyatini beradigan hamda hech qanaqa ofis talab qilinmaydigan, uyda o'tirgan holatda ishlash mumkin bo'lgan kasblar, ya'ni yo'nalishlar hisoblanadi. Juda ham rivojlangan mamlakatlarda, Yevropa tajribasida, Italiya, Amerika kabi rivojlangan mamlakatlarda juda ko'p insonlarning, tadbirkorlarning ofisi yo'q. O'zi borib ishlaydigan ofisi yo'q va insonlar bir vaqtning o'zida bir nechta joylarda ishlashlari mumkin. Hech qanaqa ofisga bormasdan, uydan chiqmasdan. Ofis, uy, ish hammasi kompyuter va internetga bog'lanib qolgan. Endi O'zbekistonda shunaqa soha, haqiqatda daromad topish mumkin bo'lgan soha, o'rganib, o'sha sohaning mutaxassisi bo'lish mumkin bo'lgan soha mavjudmi deydigan savolga, ha, mavjud va bu soha SMMdir degan tushuncha kelib chiqmoqda. Ya'ni bitta narsani to'g'ri tushunishimiz kerak, o'rtoqlar. Bugungi kunda zamonaviy kasblarni o'rganamiz dedikmi? Zamonaviy kasblarning eng yaxshisi, eng o'sha o'rganishimiz mumkin bo'lgan, O'zbekiston sharoitida pul topishimiz, harakat qilishimiz mumkin bo'lgan sohasi qaysi desa, bu SMM sohasi. Aynan shuning uchun ham biz SMMni o'rganishimiz kerak. Mana hozirgi vaqtda SMMni o'rgatuvchi markazlar faoliyati kengayib bormoqda. SMMni o'rgataman degan insonlar juda ham ko'payib bormoqda va bu normal holat. Va bu normal holat va biz buni to'g'ri qabul qilgan holatda bunday bo'lishiga biz o'sha tarafdormiz. Ya'ni bu bizning pozitsiyamiz. Ya'ni bunaqa kasblarni o'rgatadigan sohalar, yo'nalishlarni ko'payishi bizning pozitsiyamiz. Faqatgina biz jamoamiz bilan aytamizki, bu sohani, bu kasbni to'g'ri yo'nalishda tanlab o'rganish kerak, o'rganish shart. To'g'ri yo'nalish, to'g'ri kasbni tanlab o'rganish qanaqa bo'ladi deydigan savolga mana shu webinar davomida javob berishga harakat qilamiz. Demak, bizni kuzatib turuvchilar, ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa, asosiy qismga o'tamiz hamda webinarimizni boshlaymiz. Eslatib o'taman, webinarimiz 40 daqiqaga mo'ljallangan. Webinarimizda SMMni o'rganib boy bo'lib ketasiz, hayotingiz o'zgarib ketadi, qanaqadir katta natijalarga erishib qolasiz yoki bizning kurslarimizni tugatgandan so'ng butunlay hayotingiz o'zgarib ketib, yangi kasb egasi bo'lib qolasiz degan va'dalar yo'q. Biz real hayotda qanaqa ishlaydi, bugungi kunda SMM mutaxassislarga qo'yiladigan talablar qaysi va bu talablarni o'rganish uchun SMM mutaxassislar qanday bilimlarni bilishi kerakligi haqida gaplashamiz. Asosiy maqsadimiz shu. Va undan keyin o'sha qisqacha bizning o'quv kurslarimiz haqida ma'lumot berib o'taman. Qanaqa, qay tarzda ketadi, nimalardan iborat, qanday darslar ketma-ketligi va darslarimiz qanaqa borib o'tadi. Ana undan keyin savollaringizga javob beraman. Xo'p, savollarga oxirida javob beraman. Iltimos, biz oxirigacha kuzatib borsalaringiz, savollaringizga javob beraman. Keyin ijtimoiy tarmoqlar orqali bizga bog'langan insonlarga savollarga javob berib, boshdan oxirigacha bizni kuzatib, ijtimoiy tarmoqlar orqali bizga bog'langan insonlarga SMM yuritish bo'yicha bizlarni SMM kurslarimiz bo'yicha umumiy tushuncha beruvchi qo'llanma tashlab beramiz. Faqatgina bitta sharti, ushbu webinarni oxirigacha kuzatish kerak bo'ladi. Oxirigacha kuzatgan insonlarga bu kak sovg'a sifatida biz beramiz. Demak, boshladik. Mana hozirgi vaqtda pandemiya sharoitida, umuman karantin vaqtida SMM mutaxassislariga qo'yiladigan talab boshqacha. Avvalgiga qaraganda boshqacha tarzda tus olib ketdi. Mana hozirgi vaqtda juda ham ko'p markazlar SMM bilimlarini o'rgatishga harakat qilishyapti. SMM bilimlarini o'rgatishda nimalarga e'tibor berasiz, nimalarga qaraysiz deydigan holat bo'lsa, ko'p markazlar Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, mana TikTok, YouTube O'zbekiston sharoitida ishlaydigan asosiy platformalar mana shulardan iborat. Instagram, Telegram, Facebook, TikTok hamda YouTube. 5 ta asosiy platforma mavjud. Bu platformalarda ishlashni texnikiy taraflarini o'rgatishini aytadi. Ya'ni Telegramdan kanal ochish, Instagramdan kanal ochish, istoriyalar qo'yish, va hokazo, rasmlar qo'yish, rasmlarga tagiga yozuvlar yozish, mana shunaqa narsalar.
Albatta bu narsalar kerak, lekin SMM mutaxassisi qachon yaxshi SMM mutaxassisi bo'ladi? SMM mutaxassisi qachonki marketingni yaxshi bilgan holatda yaxshi SMM mutaxassisi bo'ladi. Tasavvur qiling, hozirgi vaqtda SMMni o'rgangan, ushbu markazlarda umuman SMM bo'yicha bilim olgan yoshlar juda ham ko'p. Mana o'zimiz ham o'sha SMM bo'yicha mutaxassis izlaganimizda aynan o'qigan do'stlarimiz kelishadi. Lekin biz qo'yayotgan talab, umuman hozirgi vaqtda SMM mutaxassislarga qo'yilayotgan talabga ular javob bera olishmayapti. Nega javob bera olishmayapti? Chunki ular aynan texnik taraflarini yaxshi o'rganishgan, marketing jihatdan bilimlarga ega emas. Ya'ni inson yaxshi SMM mutaxassisi bo'lishi uchun avvalo marketingni yaxshi bilishi, yaxshi tushunishi, marketingning asnovalarini yaxshi bilishi, yaxshi tushunishi kerak bo'ladi. Bu ikkita yo'ldan amalga oshiriladi. Birinchisi SMM kurslarida marketingni chuqurlashtirgan holatda o'rgatish orqali buni o'rganish mumkin. Ikkinchisi amaliyot, tajriba orqali buni o'rganish mumkin. Lekin ko'plab holatlarda SMM mutaxassislari demak bu narsalarni o'rganishmaydi. Ya'ni faqat o'sha boy aytganimda texnik taraflari deganda Telegramda kanal ochish, botlar bilan ishlash, rasm qo'yish, Instagramda ishlash va hokazo taraflari o'rgatiladi. Ya'ni o'rgangan bo'ladi. Aslini olib qaraganda bunday holat o'sha texnik taraflarini hozirgi vaqtda demak mana o'sha maktabga chiqmaydigan jiyanim hattoki bajara oladi. Har bittamiz Telegram, Instagram, Facebookdan demak anaqa ochishimiz mumkin. Kanal ochishni bilamiz yoki rasm joylashni bilamiz. Rasmlardagi yozuvlar copywritinglar qilishni hammamiz bilamiz. Lekin aslida SMM mutaxassisi bunaqa narsa degani emas. SMM mutaxassisi qanaqa ishlaydi, nima qiladi desa, SMM mutaxassisi demak rasm chiqarish, kanal ochish, sazdat qilishdan tashqari qaysi rasmni, qaysi postni, qaysi kontentni qaysi vaqtda kanallarga qo'yib borsa effektivni bo'ladi. Qaysi vaqtda insonlarga to'g'ri taklif bersa, u foydali bo'ladi. Mana shu taraflarni o'rganishlari kerak. Mana bugungi kunga kelib, ayniqsa hozirgi kunga kelib, Instagram, Telegram, Facebook, YouTube juda ham katta ma'lumot omboriga aylanib qoldi. Mana oramizda har bittamiz Instagram, Telegram, Facebook, YouTube, TikTok yoki mana shu 5 tasidan bittasidan baribir foydalanamiz. Foydalanganimizda tasavvur qiling, o'sha universal bo'lgan platforma bu Telegram deb bo'ladigan bo'lsak, Telegramga bir kun kirmasdan turib kirsangiz, nechta xabar sizga kelgan bo'ladi? Tasavvur qilib ko'ring, nechta xabar sizga kelgan bo'ladi? Agarda mana o'zingiz podpisatsiya qilgan yoki o'sha insonlar yozgan, mana shu juda ham ko'plab, mana 10 mingta, 1000ta, 2000talab xabar ochilmay, o'qilmay turgan insonlarni bilaman men Telegramdan foydalanadigan. Va Telegram umuman ijtimoiy tarmoq shunday katta platforma bo'lib qoldiki, insonlar demak o'sha ma'lumotlarni demak saralashga, ya'ni kerakli kerakka, kerakmas kerakmasga saralash uchun faktik imkoniyatimiz yetmayapti. Energiyamiz, vaqtimiz yetmayapti. Har bitta xabarni ochib, kerak kerakmasga ajratib chiqish bu qiyin. Mana shu narsani kerakli auditoriyaga kerakli vaqtda yetkazib berish SMM mutaxassisini ishi hisoblanadi. Umuman olganda ijtimoiy tarmoqlarda 3 xil auditoriya mavjud. 3 xil kontent bo'yicha qaraladi. O'sha insonlar 3 xil katta ijtimoiy guruh bo'yicha birlashishadi. Birinchisi ko'ngilochar, razvikatelni, kulgili, prikolni narsalar bor. Telegramda ham, Instagramda ham, har xil kanallarda mana shunaqa kulgili, qiziqarli kontentlar berib boriladigan kanallar mavjud. Biz o'shanaqa kanallarni ko'plab insonlar kuzatib borishadi. Ikkinchisi, demak, informatsion kanallar. Bizga ijtimoiy, diniy, siyosiy tomonlardan ma'lumot beradigan kanallar bor. Bularga mana Kunuz bo'lishi mumkin. Yoki daryo bo'lishi mumkin, yoki qalam pruz bo'lishi mumkin, informatsionli kanallar. Uchinchisi maqsadli auditoriya, maqsadli kanallar deyiladi. Maqsadli auditoriya, ya'ni maqsadli kanallar qanaqa bo'ladi, deydigan bo'lsak, mana shu joyda SMM mutaxassislar ishlaydigan holat. Ya'ni maqsadli auditoriya bilan SMM mutaxassislar ishlaydigan holat. Maqsadli auditoriya qanaqa bo'ladi? Maqsadli auditoriya, masalan, siz Avlod 21 biznes akademiyasini yoki bizlarning yangi loyihamiz Be Freelancer'da kuzatib borishingiz mumkin. Be Freelancer loyihamizda biz asosiy maqsadimiz
Do'stlarimizga, yoshlarga O'zbekistonda daromad topish mumkin bo'lgan freelancerlikning 6 ta katta yo'nalishini tanlab olgan holatda darslar tashkil qilishni maqsad qilib qo'yganmiz. Ya'ni maqsadimiz insonlarning vaqtini bekor o'tkazish emas, qanaqadir motivatsionli narsalar berish emas, qanaqadir kulgili, prikolli narsalar berish emas. Maqsadimiz ularga freelancerlik yo'nalishlari bo'yicha 6 ta o'sha yo'nalishni tanlab olgan holatda bilimlar, ma'lumotlar berib borish. Ya'ni bu bizning maqsadli auditoriyamiz va bizning maqsadli auditoriyamizga yig'ilgan insonlar, ya'ni bizning ijtimoiy guruhimizni kuzatib boruvchi insonlar, siz va boshqalarga biz aynan shundan kelib chiqqan holatda kontent beramiz, ya'ni materiallar berib boramiz, kontent reja tuzib boramiz va SMM jihatdan, marketing jihatdan biz aynan shunga moslashamiz. Ya'ni bir kunda bitta xabar chiqaramiz deymiz va bu chiqargan xabarimiz bizni kuzatib turgan insonlarga foydali bo'lsin deymiz. Foydali bo'lganiki, shunchaki ko'rib, o'qib, mazza qilmasdan qanaqadir bir o'ziga kerakli bo'lgan informatsiya olsin. Yoki o'sha anaqalarni ko'rib, o'rganib borishi uchun mana shunaqa kontent tuzib boramiz. Mana SMM mutaxassisini, haqiqiy yaxshi SMM mutaxassisini logikasi, haqiqiy yaxshi SMM mutaxassisi mana shu joyda ishlaydi. O'shaning uchun men demoqchi bo'lganim, SMM'ni shunchaki o'rganish, o'sha texnikiy taraflarini o'rganish bu hozirgi vaqtda foyda bermaydi. Ya'ni siz buni o'rganib yaxshi SMM mutaxassisi bo'lishingiz ehtimoli juda ham kam. Yaxshi SMM mutaxassisi bo'lishda ehtimoli katta bo'ladigan tarafi, demak, marketing jihatdan, ya'ni ma'lum sohalarda kuchli bilimga ega bo'lgandan so'ng o'rganishingiz mumkin bo'lgan sohalar. Endi biz Avlod 21 biznes akademiyasida Be Freelancer loyihasida qanday SMM kurslarini, SMM darslarini olib boramiz? SMM kurslarimiz, SMM darslarimiz 18 ta onlayn video darslardan iborat. Video darslarimiz qisqa nazariy hamda amaliy bilimlarni o'z ichiga oladi. Undan keyin biz sizlar bilan har 3 ta darsdan keyin, har 3 ta dars o'quvchilarimizga yuborilgandan keyin Zoom orqali bog'lanib xuddi mana shunaqa holatda dars o'tamiz. Dars o'tganimizda biz har bitta yuborgan mavzumizni ochib berishga harakat qilamiz. Hayotiy tarafdan ochib berishga harakat qilamiz. Ya'ni real hayotda bu qanday ishlaydi? Marketing taraflama qaraganda qanaqa yo'llari, yo'nalishlari bor? Mana boya ham aytib o'tdim, hozir ham aytib o'taman. Bizlarda marketing tarafdan ko'nikmalar ko'proq beriladi. Ya'ni faqatgina kanalga post qilib, poster qilib chiqaring demaymiz. O'sha post posterlarni qaysi vaqtda chiqarish kerak? Chiqarishda nimalarga e'tibor berish kerak? Mijoz portreti nima? Mijoz portreti bilan qanday ishlash kerak? Hozirgi vaqtda ijtimoiy tarmoqlarga bir kunda nechta ma'lumot, xabar chiqarish kerak? Xabarlarning tarkibi qanaqa bo'lishi kerak? PR maqolalar qanaqa bo'lishi kerak? Sotuv postlari qanaqa bo'lishi kerak? Va qaysi tartibda ular joylashtirilishi kerak? Har nechta PR maqoladan keyin nechta sotuv posti joylashtirilishi kerak? Mana shu narsalarni ochib beramiz, kengroq. Kengroq ochib berganimiz effektivliroq bo'ladi. Mana bizlarni hozirgi vaqtda o'qiyotgan o'quvchilarimiz yoki undan oldin o'qigan o'quvchilarimizda aynan o'zlari yuritib kelayotgan kanallardan kelib chiqqan holatda darslarni olib borganmiz. Darslarni olib borganimizki, ular qilayotgan xatolarni biz qay darajada to'g'rilashimiz mumkin. Marketing jihatdan nimani to'g'ri qilyapti, nimani noto'g'ri qilyapti? Bir kunda nechta bunaqa poster chiqyapti yoki nechta o'sha copywriting qilyapti? Copywriting ma'lumotlari qay darajada ketyapti? Mana shularni o'rganamiz. Mana o'sha SMM onlayn 11-chi guruhimizda Olimjon aka degan o'quvchimiz bor edilar. U kishi biz hali darslarimizni yana bir tushuntirib o'taman. O'sha tematik kanallari bor. Tematik kanallarini yuritib keladilar. 4000 tadan ortiq kuzatuvchilari bor. Kanalni ko'rib chiqib, uni umumiy ko'rinishini to'g'rilagan holatda hozirgi vaqtda biz demak, o'sha kanalni monetizatsiyaga kiritish, ya'ni SMM jihatdan to'g'ri foydalangan holatda, marketing jihatdan to'g'ri foydalangan holatda, o'sha kanalni kuzatuvchilari bo'lgan insonlarga to'g'ri informatsiya bergan holatda, ularga foydali bo'ladigan informatsiyalarni kanalga reklama tarzida joylab borish mumkinligini ko'rib chiqdik, o'rganib chiqdik-da, hozir yaxshi natijalarni ko'rsatib kelmoqda. Demoqchimanki, har bitta narsada, har bitta o'sha qilinayotgan harakatda marketing jihatdan o'ylangan to'g'ri, bunaqa katta emas, kichikroq to'g'ri o'zgarishlar qilganimizda albatta natijaga olib keladi. Endi
E'tibor bering. Bizlarni o'sha SMM mutaxassislarimiz SMM darslarimizda qanaqa o'rgatiladi va nimalarga e'tibor beramiz? Dastlab biz darslarni boshlaganimizda SMMdan daromad topish mumkin bo'lgan yo'nalishlarni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilamiz. SMMdan daromad topish mumkin bo'lgan yo'nalishlarni ko'rsatib beramiz. Nima uchun? Chunki mana ko'p o'quvchilar, ko'p yoshlar o'qiyapti-da, bu sohani o'rgangandan keyin dalshi oyog'iga nima qilish kerak? Qanday ketish kerak? Nimalarga e'tibor berish kerak? Bu narsalarni ular bilishmayapti. Ya'ni oxiriga yetib borishmayapti. Shu sababli biz SMMdan daromad topish mumkin bo'lgan 3ta yo'nalishni bo'lib ko'rsatganmiz. 3ta yo'nalishdan birinchisi, demak, hammamiz bilgan SMM mutaxassisi. Ya'ni SMM kurslarini o'qib tugatamiz, marketing jihatdan yoki qaysidir sohada ma'lum bilimlarga ega bo'lganimizdan keyin SMM mutaxassisi sifatida o'z faoliyatimizni boshlaymiz. Ikkinchisi, demak, mana hozir tematik kanallar bor. Siz kuzatib boradigan kanallar bo'lishi mumkin. Misol uchun, agar siz IT sohasiga qiziqadigan bo'lsangiz, siz IT sohasida ma'lumot beradigan katta kanallarga a'zosiz. Va bu kanallarda 60 ming, 70 ming, 100 ming, 120 ming, 200 ming ta kuzatuvchi bo'lishi mumkin. Bu kanallarni yurituvchi insonlar yaxshi SMM mutaxassislari va shuni orqasidan ular daromad topishadi. Daromad nimadan topishadi deysa, ular reklama orqali topishadi. Kanalga informatsionni ma'lumotlar qo'yib boradi, post-postlar qo'yib boradi. Misol uchun, agar o'sha IT sohasi bo'yicha oladigan bo'lsak, IT sohasi bo'yicha eng qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni qo'yib boradi. Haqiqatda biz IT sohasi bo'yicha eng qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni u kanaldan olamiz, o'qiymiz. Agarda video materiallar bo'ladigan bo'lsa, video materiallarni demak, nima qilamiz? Tahlil qilamiz, o'rganamiz, ko'ramiz, mazza qilamiz. Shu sababli u kanallarga podpisatsiya qilganmiz. Ya'ni podpisatsiya tashlaganmiz. Bu aytdim-ku, maqsadli auditoriya dedim. Biz maqsadli auditoriyaga a'zo bo'lganmiz. Bu maqsadli auditoriyaga kerakli bo'lgan mahsulotni sotmoqchi bo'lgan tadbirkorlar ham bor. Ya'ni o'sha IT sohasida birlashgan maqsadli auditoriyaga o'zini foydali bo'lgan mahsulotini yetkazib bermoqchi bo'lgan tadbirkorlar guruhi ham mavjud. Va bu tadbirkorlar guruhida ishlaydigan SMM mutaxassislar shunaqa kanallarni topib, uni tadbirkorga demak tavsiya qiladi. Shuni orqasidan tadbirkor o'zini mahsulotini u kanallarda reklama qiladi. Va bu orqali ham yaxshi daromad topsa bo'ladi. Demoqchimanki, SMMni o'rganib daromad topish mumkin bo'lgan ikkinchi yo'nalish bu. Marketing jihatdan SMMni to'liq o'rganib, to'g'ri amaliyotlarni amalga oshirgandan keyin o'zingiz yaxshi biladigan, o'zingiz yaxshi tushunadigan bironta soha. Kimlardir IT sohasiga qiziqadi, kimlardir demak avtotuningga qiziqadi, kimlardir yoki qanaqadir bir yuridik xizmatlarni taklif qilishga qiziqadi. O'shanaqa yo'nalishlarni ushlab olgan holatda auditoriya yig'ib, auditoriyaga sekin-sekin ma'lumotlar berib borgan holatda sizning ma'lumotlaringiz boshqalarga qiziq bo'lishi, qachon qiziq bo'ladi? Qachonki siz SMM mutaxassisi bo'lsangiz. SMM mutaxassisi bo'lganda marketingni chuqur bilsangiz va o'zingizni maqsadli auditoriyangizni chuqur his qilsangiz, tanisangiz, uni mijoz portretini yaratib olgan bo'lsangiz va mijoz portretingizni har kunlik psixologiyasi bilan o'rganib harakat qilsangiz, sizga katta auditoriya yig'iladi. Va sizni auditoriyangiz uchun foydali bo'lgan mahsulotlarni sotmoqchi bo'lgan tadbirkorlarni topib, ularni reklamasini kanalingizga joylab, siz daromad topishingiz mumkin. Va bunaqa ishlayotgan insonlar hozir juda ko'p. E'tibor bering. Eng katta, eng auditoriyasi yaxshi bo'lgan kanallarga bir marta reklama berish 2 million, 3 million so'm. Vaholanki 2 million, 3 million so'mni hozirgi vaqtda insonlar bir oy ishlab, kutib, qanchadir mehnat qilib oladi. Ular bitta reklama qo'yish orqali shunaqa daromad topishadi. Demak, SMMni o'rganish orqali bu narsani ham o'sha tematik kanal yaratib, qanaqadir daromad qilish imkoniyati mavjud. Uchinchi modul sifatida biz ko'rsatamizki, biznes egalari bor, juda ham ko'p biznes egalari bor yoki SMM menejerlari bo'lib ishlayotgan kompaniyalardan bizlarga murojaat qilishadi. Va ularga alohida, ularga o'sha ko'maklashgan holatda biz 3-chi bo'limda video darslarni berib boramiz. Undan keyingi etapda biz SMO, ya'ni social media optimization degan narsani ko'rib o'tamiz. Social media optimization degani bu ijtimoiy tarmoqlarni yuritishning kelajagi, ya'ni SMM mutaxassislarining kelajagi. Hozirgi vaqtda Yevropa mamlakatlarida, rivojlangan davlatlarda ko'p ishlatiladi bu soha va
lekin mana oxirgi 5-10 yil ichida bizda rivojlanish evolyutsiyasi shunaqa ketadigan bo'lsa, tadbirkorlarimizni SMMga bo'lgan e'tibori shu darajada oshib qoladigan bo'lsa, mana hozirgi vaqtda tadbirkorlarimiz SMM nima ekanligini tushunishdi. Eng yaxshi reklama turlari, effektiv reklama turlari SMM ekanligini tushunishdi. Ijtimoiy tarmoqlar tadbirkorlar yuritadigan mahsulotlarning imiji, ya'ni yuzi ekanligini tushunishdi va shundan kelib chiqqan holatda ular o'zlarining mahsulotlarini ijtimoiy tarmoqlarda reklama qilish kerakligini tushunishdi. Shu asosida ular hozirgi vaqtda O'zbekiston bozorida yaxshi SMM mutaxassislariga bo'lgan talab oshib bormoqda. Umuman olganda SMMning biznesdagi o'rnini shunaqa misol bilan tushuntiramanki, tasavvur qiling, siz bironta chet davlatga sayyoh sifatida borsiz va o'sha davlatda aylanib yurganingizda o'sha huquq targ'ibot organi xodimlari deymiz, kelib sizdan sizni shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat so'rashi mumkin. Shunaqa holatda siz o'zingizni pasportingizni ko'rsatasiz. Pasportingizni ko'rgandan keyin sizni demak millatingiz, qaysi davlatdan kelganingiz, necha kunga kelganingiz hammasini ko'rib, u ma'lumotga ega bo'lib ketadi. Ijtimoiy tarmoqlardagi o'sha biznesdagi pasport, ya'ni o'sha biz misol uchun avlod 21 sifatida o'zimizni mahsulotimizni sizlarga taklif qilsak va biz ishonchli joy ekanligimiz, ishonchli ishlashimiz va siz bizga o'sha qanchadir miqdorda risk qilib pul to'lashingiz uchun ishonch bo'ladigan narsa bizning ijtimoiy tarmoqlarimiz. Ya'ni siz bizning ijtimoiy tarmoqlarimizga kirib, bizda o'qigan o'quvchilar, bizga kelgan insonlar, biz bilan ustozlarimiz bo'lgan insonlar yoki bizni o'sha shu darajaga yetishimizga sababchi bo'lgan insonlar haqida ma'lumot olishingiz mumkin va undan keyin bizning mahsulotimizni sotib olishingiz mumkin. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarning asosiy vazifasi nima desa, asosiy vazifasi tadbirkorlarga iste'molchilar ishonchini sotib olib beruvchi eng yaxshi demak vosita sifatida qaraladi. Eng yaxshi vosita sifatida qaraladi. Ya'ni yaxshi SMM mutaxassislari insonlarga emotsiya sotib, demak, nima sotib oladi? Ishonch sotib oladi. Shunaqa holatda tushunib yetishdi va SMM mutaxassislariga bo'lgan talab oshib bormoqda. Va uchinchi yo'nalish aynan mana shu o'zini biznesini offlinedan onlinega o'tkazmoqchi bo'lgan insonlar uchun. Undan keyin mana SMO haqida gapirdik. Social media optimization bu o'sha butun Amerikada, Yevropada SMM yuritishning eng yaxshi samarali usuli, ya'ni mijozlarni marketing jihatdan to'g'ri tashkil qilishni, tortib olib kelishda eng yaxshi usuli. Biz darslarimizda buni qisqa tushuntirib beramiz. Xuddi mana shunaqa bo'ladigan darsda kengroq tushuntirib berishga harakat qilaman va undan keyin siz buni bilib qo'yganingiz 5-6 yildan keyin tayyor mutaxassis bo'lganingizda bu narsa bo'yicha bilimga ega bo'lganingiz sizni boshqa raqobatchilaringiz, ya'ni SMM bo'yicha siz taklif qilayotgan narsani boshqalar taklif qilayotganda siz ulardan bir qadam oldinda bo'lishingiz uchun bu narsani kiritib qo'yganmiz. Va SMMda juda ham muhim bo'lgan narsalardan biri strategiya hisoblanadi. Juda ham ko'p SMM mutaxassislar strategiya bilan ishlamaydi. Strategiyaning asosiy maqsadi nimadan iborat desak, biz hozir qaysi nuqtadamiz va qaysi amallarni bajarib, qaysi nuqtaga yetib boramiz. Ya'ni A nuqtamiz qayerda va B nuqtamiz qayerda bo'ladi. Mana shu narsani o'zimiz SMM mutaxassisi marketolog sifatida yaxshi tushunib, tasavvurga ega bo'lib olmasak, keyin biz o'zimiz xizmatimizni taklif qilayotgan tadbirkorlarga bu narsani tushuntirib bera olmaymiz. Misol uchun bizlarga o'sha SMM bo'yicha murojaat qilgan mijozlarimiz bilan biz oldin borib gaplashamiz, uni faoliyati, mahsulotini o'rganamiz, strategiyasini tuzib chiqamiz. Uni mahsulotini biz sota olishimizga, mijozlarga to'g'ri tushuntirib bera olishimizga ko'zimiz yetgandan keyingina biz u kompaniya bilan ishlaymiz. Agarda bizni ko'zimiz yetmasa, jamoamiz bilan bu ishni qila olmaymiz deb o'ylasak, bu ishni qilmaymiz. Bu narsalarni aniqlash nimadan boshlanadi deilsa, bu narsalarni aniqlash strategiya tuzishdan boshlanadi. SMMda strategiya eng muhim tushuncha hisoblanadi. Eng muhim effekt hisoblanadi. Ya'ni har bitta SMM mutaxassisi qayerdan boshlab, qayerdan chiqib ketishi kerakligini o'zi oldin yaxshi tasavvur qilishi va bu tasavvur qilgan o'sha tushunchasini insonlarga, ya'ni tadbirkorlarga yetkazib berish kerak. Ana shunda siz yaxshi SMM mutaxassisi bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Undan keyin esa albatta o'zidan SMMda CP deyiladi, ya'ni content plan, content reja tuziladi. Content reja degani bir oy yoki bir hafta davomida ijtimoiy tarmoqlarga nima chiqarib boraman?
Düşen bu konu ertelep nüme çıkaramayın. Seyşen bu çarşıdan başlayan cuma şanmı yakşan bu konuları nüme çıkaramayın. Ne iki faiz PR postlar, PR makalolar çıkar boraman. Ne iki faiz satı post, satı makalolar çıkar boraman. Bunların hamması bundan aldığı ders, yani strategi dersi de biz organımız ki mücaz partiyeti nümeden ibaret. Mücazlar nüme için biz bizi kanalımızı kuzatıp boradı. Bizden ulan nüme acıdan yapılar, yani nüme kutuşadı ulan. Ana shularni o'rgangan holatda biz kontent tuzib chiqishga harakat qilamiz va shu kontent asosida ishlashni davom ettiramiz. Xo'p, keyin bevosita o'sha SMMni texnikiy zadaniyalarga o'tamiz. Telegramda kanallar ochish, kanallardan ishlash, kanallarni to'g'ri avatarlarni to'g'rilab chiqish, ya'ni o'sha kanalga kirgan inson o'ziga kerak bo'ladigan minimum ma'lumotlarni olish uchun nimalar qilishimiz kerak? Hammasini qo'yib joylab boramiz. Undan keyin Telegram botlar bilan ishlashni o'rganamiz. Copywriting o'zi umuman yaxshi SMM mutaxassisi bo'lish uchun yaxshi SMM mutaxassisiga ega jamoalarda bitta yaxshi copywriter, bitta yaxshi targetolog, bitta SMM menejeri hamda grafik dizaynerlar birgalikda ishlaydi. Copywriting aslida shunchaki rasm olib, rasmni tagiga qanaqadir so'zlarni yozib qo'yish emas. Copywritingni ham o'zini demak, qonun qoidalari bor. Shunaqa qonun qoidalari borki, copywriting yozganda sizni kuzatib boradigan kuzatuvchilaringiz zerikib qolmasligi kerak yoki sizni copywritingingiz sizni kuzatib boruvchi mijozlarni ushlab qolish kerak. E'tiborini tortib qolishi kerak. Bu juda ham muhim tushuncha. Marketing jihatdan olib qaraganda buni juda ham keng yoyib bitta katta mavzu, ana 2 soat gapirib tushuntirib beradigan mavzu sifatida olib qarasa bo'ladi copywritingni o'zini. Chunki mana boya aytdim, Instagram, Telegram, Facebook shu darajada katta ma'lumot omboriga aylanib qoldiki, insonlar bu ma'lumotlarni kerak-kerakmasga to'g'ri noto'g'riga ajratish uchun faktichki demak imkoniyati yetmayapti. Ya'ni faktichki bizning energiyamiz yetmaydi. Kerak kerakmas, to'g'ri to'g'rimasga ajratib chiqish uchun faktichki imkoniyatimiz yetmaydi. Mana shunaqa holatda biz nima qilishimiz kerak? Demak, copywriting jihatdan, poster jihatidan, o'sha dizayn jihatdan mijozlarni ushlab qolishga harakat qilishimiz kerak. Copywriting yozilayotganda, copywriting deganda o'sha biz rasm yoki o'sha dizayn yasagan narsalarimizni tagiga yoziladigan tushunchalarni, so'zlarni nazarda tutyapmiz. Copywriting yozayotganda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan katta narsa bu mavzu, sarlavha hisoblanadi. Biz har doim sarlavhaga e'tibor berishni maslahat beramiz. Sarlavha o'zi bu yarim maqola degan. Shunaqa sarlavha berish kerakki, insonlar sizning sarlavhangizni o'qib boshqa xabarga o'tib ketolmasin. Ya'ni o'sha sarlavhani o'qisin-da boshqa xabarga o'tib ketolmasin. Shu darajada yondashish kerak bo'ladi. Mana informatsionli kanallar bor. Men o'zimni shaxsiy kuzatishlarim natijasini sizlarga aytib bermoqchiman. Bu hayotiy kes, o'zlaringiz tekshirib ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Har bittamiz Telegramdan foydalanamiz. Telegramda ikkita informatsionli kanal bor. Birinchisi Kunuz, katta auditoriyaga ega bo'lgan Kunuz informatsionli kanal. Ya'ni undan bizga ijtimoiy, siyosiy sohalarda yangiliklar kelib turadi har kunlik. Ikkinchisi Qalampiruz. Qalampiruz ham katta auditoriyaga ega bo'lgan, shunaqa faoliyat bilan shug'ullanadigan kanal. O'zingiz kirib ko'rishingiz mumkin. Kunuzda beriladigan maqolalar hamda Qalampiruzda beriladigan maqolalarni sarlavhalarini solishtirib ko'ring. Qalampiruz ham rasm bilan, ham sarlavha copywriting bilan yaxshi ishlaydi. Ya'ni mavzularni, sarlavhalarni shunaqa beradiki, ba'zi sarlavhalarni o'qigandan keyin siz o'sha maqolani ochib ko'rishga majbur bo'lasiz. Ochib ko'rish uchun o'sha maqolani to'liq o'qish uchun Qalampiruzni demak Telegramni o'zida emas, veb-saytiga o'tib ketasiz. Ya'ni o'sha podrobniyni bosganda yoki to'liq o'qishni bosganda ssilka sizni o'sha Qalampiruzni veb-saytiga o'tkazib yuboradi. Qalampiruzni veb-saytiga qancha ko'p inson kirsa, Qalampiruz veb-saytiga joylab bo'ladigan reklamadan shuncha ko'p daromad topadi. Umuman har qanday informatsionli kanallar mana shundan reklamani orqasidan daromad topadi va reklamani aynan kanallari, o'sha ijtimoiy tarmoqlardan tashqari veb-saytlarga joylab boradi, veb-saytlarga kiruvchi insonlarning statistikasini har doim tadbirkorlarga berib boradi. Va sarlavha shunaqa qiziq bo'lish kerakki, ularni strategiyasida insonlar sarlavhani o'qib shunchaki o'tkazolmasligi kerak-da, veb-saytiga o'tib, podrobniy uni o'qib chiqishlari kerak. Podrobniy uni o'qib chiqishlari uchun Qalampiruz qattiq harakat qiladi.
ya'ni qalampirning sarlaf va copywritingi kunuznikiga qaraganda biroz kuchliroq. O'zingiz 3-4 ta ma'lumotlarni olib eksperiment qilib ko'rishingiz mumkin, solishtirib ko'rishingiz mumkin. Ana shuni oqibatida, demak, o'sha hozir aytgan misolimni natijasidan ham siz solishtirib ko'rishingiz mumkin copywritingni qay darajada muhim ekanligini. Demak, buni men o'quvchilarimizga ham, hozirgi vaqtda o'qiyotgan o'quvchilarimizga ham bir necha bor ko'rsatib berganman. Solishtirib, qalampiruz bilan o'sha kunuzni copywritingini solishtirib berganman. E'tibor bering, bitta detalli narsa ham bugungi kunda SMMda rol o'ynab ketyapti. O'sha sarlavhaning o'zi katta rol o'ynab ketyapti. Aslini olib qaraganda kunuz bilan qalampiruz bir-biriga raqobatchi bo'lgan ikkita platforma. Chunki agarda kunuzga kelgan informatsiya qalampiruzga ham keladi. Agarda kunuzga kelgan informatsiya qalampiruzda ham takrorlansa, men qalampiruzdan chiqib ketaman. Chunki qalampiruzni kuzatishni to'xtataman. Chunki kunuzda berilgan informatsiyani qalampiruz ham beryapti. Yoki qalampiruzda birinchi chiqsa, keyin kunuzda kelsa, ko'p insonlar kunuzdan chiqib ketib qalampiruz o'zini kuzataveradi. Chunki boshda aytdimki, ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumotlar va boshqa narsalar qatarib ketdi, insonlar uni faktichki kerak kerakmasga ajratishga vaqti energiyasi yetmayapti. Demak, marketing jihatdan yondashilgan SMM mutaxassislari, marketing jihatdan yondashib ishlaydigan SMM mutaxassislari har bitta detalli narsasiga e'tibor beradi. Shuni orqasidan muvaffaqiyatga erishadi. Juda ham ko'p hozir mana talab ko'payib ketdi, rostdan SMM mutaxassisi, yaxshi SMM mutaxassisi kerak degan talab ko'payib ketdi. Bu havoyi gap emas. Mana Robotavus, Ishbor.uz, OLX'ga kirib ko'rib chiqishingiz mumkin. Yoki freelancerlik bo'yicha juda ham ko'plab saytlar ishga tushdi. SMM menejerlari qidirayotgan tadbirkorlar juda ham ko'p. Mana o'zingiz kirib ko'ring. O'sha kamida 100 ta, 50 ta e'lon topishingiz mumkin. Oyliklarni ham solishtirib ko'rishingiz mumkin. 2.5 milliondan 5 milliongacha o'rtacha oylik yozib qo'ygan SMM mutaxassislariga. Talab ko'p. Shunga yarasha taklif ham bo'lyapti. Taklif bo'lgandaki SMM mutaxassisiman men deb chiqayotganlar ko'p. Lekin SMM mutaxassisi bo'lib siz nima qilib bera olasiz, xo'p? Qanaqa bilimlarni bilasiz degan holatda Telegram, Instagram, Facebookdan kanal ochib berishim mumkin. Agar bo'lsa uni yuritib berishim mumkin. Qanday yuritib berasiz desa, bir oyda 12 ta post chiqaraman, copywriting qilaman, qo'shimcha postlar qilib berishim mumkin. Xo'p, uni orqasidan tadbirkor so'raydi. Uni orqasidan men qanaqa addacha olaman? Ya'ni sizni xizmatingiz 2.5-3 million so'm ekan. Sizga oyiga 2.5-3 million so'm berib tursam, siz menga o'sha 2.5-3 million so'mlik obrot qilib bera olasizmi ijtimoiy tarmoqda o'zida? O'sha ijtimoiy tarmoqda o'zida menga mijoz olib kelib bera olasizmi deydigan savol bo'ladi. Juda ko'p tadbirkorlar mana shu narsa qiziqtiradi hozir. Mana shu savollarga ha deb javob beradigan SMM mutaxassislari juda ham kam. Boshqa sohada mana birinchi aytgan sohalarim bo'yicha, ya'ni birinchi yo'nalish bo'yicha, demak, SMM mutaxassislari ko'p, ya'ni Telegram ochib beraman, Instagram ochib beraman, shu orqali ishlashingiz mumkin deydigan SMM mutaxassislari ko'p. Lekin aynan strategiya tuzib, marketing jihatdan yondashib, mijozlarga qanaqadir ma'lumotlar bergan holatda o'sha sizga mijoz olib kelib berishi mumkin deydigan SMM mutaxassislari kam. Demak, copywriting darslarida biz shu narsaga ko'proq e'tibor beramiz. Shu narsalarni ochib ko'rishga harakat qilamiz. Aslida yaxshi SMM mutaxassisi uchun yaxshi SMM mutaxassisi bo'lish uchun Telegramni yaxshi tushunish yoki qanaqadir kanal ochishni yaxshi bilish yoki botlar bilan ishlashni yaxshi bilish yoki o'sha Instagramni yaxshi tushunish bu kam. Bugungi kunda SMM mutaxassislarga qo'yilayotgan talab uchun bu kam. Yaxshi SMM mutaxassisiga qo'yilayotgan talab uchun qanaqa bo'lishi kerak bo'lsa, o'sha mijoz portreti, mijoz psixologiyasi bilan ishlaydigan, o'sha rasm yasashni bilgan odam o'sha rasmni qaysi vaqtda chiqarishni bilgan, o'sha rasmni qaysi vaqtda chiqarsa effektivni bo'ladi, qaysi vaqtda chiqarsa effektivsiz effekti yaxshi bo'lmaydi. Reklama yoqayotganda nimalarga e'tibor berish kerak, qanaqa bo'lish kerak degan savollar ustida o'ylaydigan SMM mutaxassislar. Mana oramizda Instagramdan foydalanadiganlar bor. Instagramni reklamasi bor. Target degan tushuncha bor. Hozir qisqacha o'sha haqida gaplashamiz, savol javoblarga o'tamiz. Target degan tushuncha bor. Target bu Instagramda yoqiladigan reklama. Sizga reklama kelib chiqadi. Vaholanki siz u kanalga podpisatsiya tashlamagansiz yoki biror marta ham u kanalga kirib ko'rmagansiz yoki u kanalga o'sha follow tashlamagansiz, lekin sizga reklama tushib qoladi.
reklama çıkıp koradı. Ve bu reklama Instagram reklaması. Instagram reklaması bu target değiller. Ve bu hazır köpeyip gitti. Bana şahsen menge kızıkçılarından kep çıkan halette bir günde kemde 6-7 reklama geldi. Yani target kılınken reklama geldi. Ben patbizatçı taşlamayken ben, ben o şey karamayken kanallarımdan, hoş istoryalardan, hoş mentadan reklama geldi. Ve köp reklamalarda ben 30 var ama görmeyim ben, etibar vermeyim ben, kapiratingini okumayım ben. Nega? Çünkü SMM mütexessisi doğru yandaşmayken bu arada. Şunaka kayda var, bana SMM mütexessisi aynısı hazır ki vakti şunaka kayda var. Sizde reklamayız, postiz, posteriz, yani video reklamı yakasız mı? Şunaka regende 3 sekundda insanın uşak kaladı, yani madir borç gerek. Sizde reklamayız, kurdum Instagram'da, sizde reklamayız, bana çıkıp kaldım. Şunaka regende 1, 2, 3. 3 sekundda ben etibarımı tartadı, yani madir bulmasa, sizde reklamayız da. Ben onu görmeyeyim ben. Koyan insanların bu düşünaka, bunu görmeyeyim. Demek, o işte 1, 2, 3'te uşak koladigen narsa nima bo'lish kerak deydigan narsani SMM mutaxassisi chuqurroq o'rganish kerak. Ana shunda effekt ko'proq bo'ladi. Yoki bo'lmasa biz maslahat beramiz, target hali target darslarimizga kelganimizda o'quvchilarimizga ham o'rgatamiz. Oddiy target qilmasdan, reklama qilmasdan, demak, lead generatsiya berish. Ya'ni mahsulotdan qanaqadir namuna berish, bepul namuna berish. U namunani olgandan keyin insonlar o'sha qadriyatini, o'sha mahsulotning qadriyatini tushungandan keyin sizga pul to'lashi osonroq bo'ladi. Demak, bularning hammasi baribir o'sha SMM markazi bo'lgan, marketing bilan bog'liq bo'lgan tushunchalar hisoblanadi. Demak, hurmatli do'stlar, Avlod 21 biznes akademiyasida SMM kurslari aynan mana shu jihatlarini ochib bergan holatda o'rgatiladi. Aslida maqsad, maqsad nima? Maqsad SMMni o'rganish kerak. Bu yangi kasb, zamonaviy kasb, O'zbekistonda ishlab daromad topish mumkin bo'lgan yo'nalish hamda bu yo'nalishni kelajagi bor. An'anaviy ayrim kasblarimizni yopib ketadigan yo'nalish. Bu yo'nalishdan afzallik taraflari biz bu sohani yaxshi o'rgangan holatda, uydan chiqmagan holatda, demak, o'sha kompyuter, internet bo'lsa, bir nechta joyda ishlash orqali yaxshi daromad topishimiz mumkin. Bu imkoniyat. Biz yoshlar uchun bu imkoniyat. Bu narsani o'rganishimiz kerak. U qayerda o'rganishimiz? O'sha boshqa kurslarda o'rganasizmi? Avlod 21da o'rganasizmi? Asosiy maqsadimiz o'rganing. Qayerda bo'lsa ham o'rganib, yaxshi SMM mutaxassis bo'lib chiqsangiz bo'ldi. Lekin bu yerda bitta narsa, yaxshi SMM mutaxassis bo'lib chiqishim uchun nimalarni o'rganishim kerak degan narsani oldin yaxshi tushunib olishimiz kerak har bittamiz. Nimalarni o'rganishimiz kerak? O'zi bugun SMM mutaxassislariga bo'lgan talab qanaqa? O'sha narsalarni o'rganib chiqishimiz kerak. Buni bilish uchun mana sizlarga aytdim. Robotouz bor, OlexUz bor, Ishbor.uz bor, umuman ish bilan HHUz bor yoki freelancerlik bo'yicha yangi o'sha kanallar, ijtimoiy tarmoqlar ochildi. O'sha yerda SMM mutaxassislariga talablar bor. Kirib o'qib chiqing, telefon qilib tadbirkorlar bilan gaplashib ko'ring. Qanaqa SMM mutaxassislar ular xohlayapti. Shundan kelib chiqqan holatda o'zingizga ma'qul bo'lgan joyga tanlab o'rgansangiz bo'ladi. Demak, umumiy asosiy qismga ajratilgan vaqtimiz tugadi. Kimda qanaqa savollar bo'lsa, savollarga javob berishga harakat qilaman. Men hali kommentariyalarni o'qimadim, o'shaning uchun mana hozirdan boshlab kommentariyalarga savollarni yuborishingiz mumkin. Qo'limdan kelguncha, imkoniyatim yetguncha, bilim darajam yetguncha javob berishga harakat qilaman. Tepada yaxshi yomon gaplar bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman. Yaxshi kommentariyalar uchun rahmat. Yomon kommentariyalar uchun ham rahmat. Qanaqadir kamchiliklarim bo'lgan bo'lsa, o'sha kechirasizlar degan umiddaman. Xo'p, assalomu alaykum. Keyin ish topish qiyin bo'lmaydimi? Futbol us HD yozibdilar. Assalomu alaykum. Keyin ish topish tak, hech narsa oson bo'lmaydi. Boshlanishida hamma narsa qiyin bo'ladi. SMM muntazamlikni yaxshi ko'radigan narsa. Men har doim aytaman, SMMni o'rgangandan keyin shunday tashlab qo'yadigan bo'lsangiz, siz natijaga chiqa olmaysiz. SMM mutaxassisi qanday qilib bo'lish mumkin degan savolga qarang, bizga kollejda, maktabda, universitetlarda bu soha umuman o'rgatilmagan. Bu yangi soha. Bu sohani biz ham tajribamizdan kelib chiqqan holatda o'rgandik. Tajribamizdan kelib chiqqan holatda biz dastur tuzib chiqdik. Va SMM'ni o'rganishni asosi biz tajriba deymiz. Biz amaliy, nazariy bilimlar beramiz, lekin siz tajriba orttirmasangiz, natijaga erisha olmaysiz. SMM'ni o'rgangandan keyin harakat qilishingiz kerak.
Mana bizlarda SMM'ni o'rgangandan keyin 2 oylik amaliyot dasturimiz bor. 2 oylik amaliyot dasturimizni taklif qilamiz. Unda biz o'zimiz yuritayotgan real korxonalarni, kompaniyalarni SMM'ni sizga beramiz. Ko'rasiz, vaziyatni o'rganasiz. O'sha bilimingiz, aqlingiz yetadigan darajada ketsangiz, yaxshi olib ketasiz. Yoki bo'lmasa, yo'q, ozgina yana o'zimiz ustida ishlashim kerak ekan, harakat qilishim kerak ekan, nimani maslahat berasiz deydigan holat bo'lsa, biz sizga yana qo'shimcha maslahatlar beramiz. O'shaning uchun SMM tajriba bilan bo'ladigan narsa, muntazamlik bilan bo'ladigan narsa. Tajriba orttirguningizcha, ma'lum portfolio yuritguningizcha qiyin bo'ladi, lekin undan keyin oson bo'lib ketadi. Chunki bu yangi soha har doim o'zgarib turadi. Har doim o'zgarib turadi. Yangi soha har doim o'zgarib turgandan keyin undan ortda qolib ketmaslik uchun uni muntazam ravishda o'rganib, o'zingizni ustingizda ishlab turishingiz kerak. Shaxsan o'zim ham hozirgi vaqtda ko'p kurslarni sotib olaman SMM bo'yicha yoki YouTube'dan qanaqadir o'sha shu bo'yicha soha bo'yicha yangiliklar chiqib qolsa, albatta kirib ko'rib, o'zimni bilimimni yangilab boraman. Busiz bo'lmaydi, iloji yo'q. Busiz qolib ketamiz aks holda. Xo'p, keyingi savol. SMMni maksimal qancha vaqtda o'rgansak bo'ladi? SMMni nazariy bilimlarni bir oyda o'rgansa bo'ladi. Amaliyisiga yana 2 oy qatnasangiz, umumiy 3 oy ketadi. 3 oyda SMM haqida to'liq informatsiyaga ega bo'lasiz. Chunki nazariya bilan amaliyotni bog'lash kerak. 1 oy nazariy bilimlarni o'rganishga to'liq vaqt yetadi. 2 oy amaliyot qilasiz, 3 oyda SMM haqida to'liq informatsiyaga ega bo'lasiz. Undan keyin o'zingizga bog'liq. Harakat qilsangiz, ishlasangiz, o'zingiz harakat qilsangiz, to'g'rimi, noto'g'rimi qilaversangiz, SMM mutaxassisi bo'lib yetchasiz. Hamma narsa bittada mukammal bo'lmaydi. Ish jarayonida mukammal bo'lib boradi. Hattoki biz ham xato qilamiz. SMM bo'yicha yuritadigan kompaniyalarimizda biz ham xato qilamiz. Ba'zi joylarga bergan reklamamiz 1 so'mlik anaqa addacha bermaydi, foyda bermaydi. Lekin biz analitika qilib, o'zimizni ustimizda ishlab harakat qilib boramiz. Demak, SMM maksimal darajada o'rganish uchun 3 oy vaqt yetadi. Bundan ko'p kerak emas. Biz chunki institut universitetlarga o'xshab programmani yoyib yubormaganmiz. Programma maksimum qisqa, nimani o'rganish kerak bo'lsa, o'shani 1 oylik programmaga tuzganmiz va uni amaliyotda ko'rsatib berish uchun 2 oy amaliyot qo'shganmiz. 3 oy sizga bemalol yetadi. Xo'p, biznes konsultant bo'lish uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Biznes konsultant bo'lish uchun bilmadim, o'sha biznes konsultant bo'lmoqchi bo'lgan sohangizda kamida bir 15 yil ishlagan bo'lishingiz kerak. Chunki hozir ko'payib ketib qolyapti, ana kitobni o'qib turib o'zini biznes konsultant deydiganlar. Hayot boshqa, xayol boshqa-da. Men har doim aytaman, xayol bilan yashash boshqa, hayot bilan yashash boshqa. Xayolda chek-chegarasi yo'q. Xayolda hech qanaqa qonun-qoidalar, qonuniyatlar yo'q. Keyin xayolda hamma narsa prekrasniy-da, ana go'zal. Lekin hayotda umuman aksi. O'shaning uchun hayotiy bilimlarga ega bo'lsangiz, o'sha sohada o'shandan keyin biznes konsultant bo'lsangiz bo'ladi. Lekin ungacha SMM bo'yicha kitob o'qib, uni amaliyotda bajarmasdan turib SMM bo'yicha konsultant bo'laman deish noto'g'ri. Xo'p. Kurslar qachon boshlanadi? Kurslar boshlangan, onlayn kurslar bizlarda farqi yo'q. Agar hozir boshlayman desangiz, hozir tayyormiz biz. Boshlab yuboraveramiz. Onlayn kursda afzallik tarafi biz guruh yig'ilish kerak, unaq qilish kerak, bunaq qilish kerak deb kutmaymiz. Xohlagan vaqt, o'quvchilarimiz tayyor bo'lgan vaqt kursni boshlaymiz va shu asosda olib ketaveramiz. Siz uni biz yuborgan video darslarni xohlagan vaqt, xohlagan joyingizda ko'rishingiz mumkin. Faqat o'sha haftada 2 marta bo'ladigan Zoom platformada bo'ladigan darsga, xuddi mana shunaqa bo'ladigan darsga albatta qatnashishingiz kerak bo'ladi. Haftada 2 martani ajratasiz, uni biz vaqtini aytamiz, 1.5 soat, 2 soatdan Zoom platformada biz ko'rishamiz. Har 3 ta darsdan keyin men xuddi mana shunaqa qilib, to'liq siz o'rgangan 3 ta darsni amaliy jihatdan ochib beraman. Savollaringiz bo'lsa, savollaringizga javob beraman. Oramizda kanallar yuritadigan bo'lsa, ularni kanallari bo'yicha ko'rib chiqamiz. Yoki bo'lmasa, mana hozir Kunuz bilan Qalampirni solishtirib berdim. Xuddi shunaqa maqsadli auditoriyalarni, kanallarni solishtirib bergan holatda, o'sha guruhpada, yopiq guruhpada yaxshi SMM mutaxassisi bo'lishingiz uchun, birovning xatosini ochish uchun emas. Biz o'zimizda ham xato bor, boya aytdim. Biz ham mukammal emasmiz, lekin xatolarning orqasidan biz ulg'ayamiz. Xatolarning orqasidan o'rganish osonroq. SMMni marketingni o'rganishning asosi nima desa, men aytamanki, bu analitika. Analitika degani tahlil. Har bitta qilayotgan ishimizni biz baholashimiz kerak. Qanday baholaymiz? O'sha chiqargan materialimiz qanaqa effekt berdi? Bu kunda chiqarganimizda qanaqa effekt berardi? O'sha narsani solishtirib boramiz har kuni, har hafta kontentimiz bo'yicha ishlaymiz kerak bo'lsa. Reklamamiz bo'yicha ishlaymiz. Reklamaga mana bunaqa pul tikuvdik, lekin mana bunaqa natija oldik. Agar mana bunaqa tikkanimizda qanaqa natijaga erishgan bo'lardik degan ma'noda
o'rganib ko'ramiz. Demak, SMMning asosi, umuman marketingni o'rganishning asosi nima? Bu analitika, tahlil. Xuddi mana shunaqa qilib o'rganib borish, tahlil qilib o'rganib boramiz va kurslar davomida ham men ko'proq tahlil bilan ishlayman. O'sha yoq guruhlarimizda tahlil bilan solishtirib berib ishlashga harakat qilaman. Xo'p. Instagramda qanaqa qilib reklama bersa bo'ladi? Pul qanday to'lanadi? Target degan mavzu bor. Buni YouTube'ga kirib shuni target deb yozing, juda ko'p darslar kelib chiqadi. Xolasiz. Yoki tushunadigan insonlar ham ko'p. Men ochiqchasiga aytaman, YouTube'da bor bu narsa. Target bo'yicha menimcha o'sha ingliz tilini tushunsangiz, agar o'zbek tilida bo'lsa yoki rus tilini tushunsangiz, zo'r qo'llanmalar bor. Kirib yoqish yo'llarini o'rganasiz. Instagram o'zida, Facebook o'zida ikkalasi orqali Ads Manager degan programma orqali target yoqsa bo'ladi. Visa karta ulanadi. Visa karta ulangandan keyin o'sha Instagram o'zi taklif beradi sizga. Qanchaga yoqasiz, qancha odam ko'rsin, nimalarga erishmoqchisiz, auditoriyasini belgilash, hammasini Instagram o'zi tushuntiradi. Belgilab borib reklama yoqishingiz mumkin. To'g'ridan to'g'ri reklama yoqib yuborsangiz, effekti kamroq bo'lishi mumkin. Agar SMM kurslarimizni o'qib reklama yoqadigan bo'lsangiz, kattaroq effekt olishingiz mumkin. Asosiy farq shunda. Xo'p, Najot ta'lim, Dimark va biznes rivojida ham SMM kurslari bor. Ulardan sizning farqingiz nimalar? Bilasizmi, men aytamanki, bizlar do'stlarmiz hammasi. Najot ta'lim, biznes rivoj, bizlar raqobat sifatida ko'rmaymiz. Yoki biz ulardan nimalardir o'rganamiz o'zimiz ham. Balki ular ham bizlardan nimalardir o'rganish mumkin. Farqimiz endi ularni kurslariga men qatnashib ko'rmaganman. Lekin menimcha asosiy farqimiz biz ko'proq marketing jihatdan ochib berishimiz. SMM mutaxassislarining haqiqiy real hayotda kutayotgan ajdaniya bo'yicha tayyorlab berishimiz bo'lsa kerak. Mana bizlar kuzatib ko'rayapti. Qudratulla aka shotdamsiz, Karmada xususiy bank agentligi. Qudratulla aka shotdalar yoki bizlar o'quvchilarimiz bo'lishi mumkin, Olimjon aka, Oybekjon bo'lishi mumkin. Ular o'zlari aytishi mumkin. Biz o'sha havoiy narsalar bilan emas, ularning o'zini keysi bo'yicha ishlaganmiz. O'sha Qudratulla aka bilan ishni boshlaganimizda ham, o'qishni boshlaganimizda ham kanallarda juda ko'p xatolar bor edi. Xatolarni to'g'riladik, ustida ishladik. Mana hozirgi vaqtdagi natijalarini o'zlari aytib berishlari mumkin. Agar shotda bo'lsalar, kommentariyalarda yozsa bo'ladi. Teparoqda mana yozgan Karmada xususiy bandlik agentligi degan akkauntda yozgan bo'lishlari kerak. Asosiy farqimiz shunda bo'lsa kerak. Lekin men ularni bilmayman. Balki ular bizdan ham yaxshi bilim berishli mumkin. Men ularni kursida o'qib ko'rmaganman. Ular o'zlari taklifini aytayapti, biz o'zimizni taklifini aytayapmiz. Siz har bittangiz biz uchun mijozsiz, klientsiz. O'rtada turib, taroziga qo'yib ko'rasiz. Ular nima taklif qilyapti, biz nima taklif qilyapmiz yoki boshqalar. O'zingiz qaror qabul qilgan holatda, ko'rib, o'rganib, taroziga qo'yib ko'rgan holatda tanlashingiz mumkin. Endi bilmadim, endi ular kurslar haqida men to'liq boshqa ma'lumotga ega emasman, lekin mana videoni boshdan ko'rib kelayotgan bo'lsangiz, demak bizniki afzalliklarimiz, bizni darslarimiz ketish jarayoni xuddi shunaqa. Xo'p. Rossiya auditoriyasiga to'g'ri keladimi? Rossiyada SMM rivojlangan. Bizlarda Serzod Rasulov degan o'sha dizayner yigitimiz bor edi, biz bilan birga ishlagan. Hozirgi vaqtda o'zining SMM kompaniyasi bor. Hozirgi vaqtda o'zining SMM kompaniyasi bor va u faqat Rossiya kompaniyalari bilan ishlayapti hozir. O'zbekistondan turib Rossiya kompaniyalari bilan ishlayapti. Bu yoqda lekin talab umuman boshqacha. SMM mutaxassislar juda ham kreativniydi. Hozir aytdim-ku boya reklama shunaqa ko'payib ketdi. Odamlar reklama qaysi kerakli reklama, qaysi kerakmas reklamani ajrata olmay qoldik-ku. Lekin mana rossiyachki kanallarni qanaqalar tekshirib ko'rsangiz, kuzatib ko'rsangiz, ular reklamalar qandaydir kreativni, odamni o'ziga tortadigan, ushlab qoladigan reklamalar qiladi. Bizlar ham nima qilamiz? O'sha yangi kompaniyalarni olganimizda reklama strategiyalarini belgilashda nima qilamiz desak, o'sha sohada ishlaydigan o'sha Rossiya yoki Yevropada podpischilar, ya'ni kuzatuvchilar ko'p bo'lgan kompaniyalarni kuzatamiz. Nechta post chiqaryapti, soat nechida chiqaryapti, nimaga e'tibor beryapti, reklamalarni qaysi vaqtda joylayapti, o'zi ularda kuzatuvchisi bo'lgan auditoriyaga nima berish kerak? Ularni o'rganib chiqib, keyin O'zbekiston sharoitiga moslashtirib, strategiyasini tuzib chiqamiz. Men har doim aytamanki, nimadir qilish oldidan bir narsani qayta yaratish kerak emas. Yani ko'p SMM mutaxassislar strategiya tuzish kerak ekan deyishsa, Amerikani qaytadan yaratishga harakat qilishadi. Amerikani qayta yaratish kerak emas.
o'sha Amerikaga boradigan yo'llarni hammasini o'rganib chiqib, eng optimalini, eng yaqinini tanlab, o'zingizga o'sha yo'lni belgilab olish kerak. Ya'ni har doim SMM mutaxassisi boshqalarni kuzatish kerak. Kuzatish natijasida ularni eng yaxshi taraflarini olib, bizni o'zbek, agar uning auditoriyasi o'zbek bo'lsa, o'zbek mentalitetimizga moslashtirgan holatda taklif berish kerak. Mana shunaqa ishlanadi. Rossiya auditoriyasiga to'g'ri keladi, ishlayotganlar bor. Mana Sherzod Rasulov Vendi degan anaqasi bor. Kompaniyasi bor. Ijtimoiy tarmoqlarini ham tashlab qo'yishimiz mumkin agar keyin webinardan keyin biz bilan bog'lansangiz. Ular aynan Rossiya bilan ishlashadi. Xo'p, biz kutyapmiz darslarni. Ulug'bekka darslar kutish kerak emas. Guruh shakllandim. Yo'q, guruh ham umuman shakllanish kerak emas. Bo'ldi, bizga anaqa o'sha hali videoni tagida yozib qo'yamiz. Bolalardan iltimos qilardim, agar bizni kuzatib turgan o'zimiz jamoamiz bolalari bo'lsa, bizni kurslarimizga yozilish mumkin bo'lgan Telegram linklarimiz, nomerlarimizni yozib qo'yinglar kommentariyalarda. Undan keyingi kommentariyalarda ham videoni saqlanib qolayotganda ham qoldiringlar. Ko'rishsin. Ulug'bek aka, demak, kurslarimiz ochilgan. Bemalol telefon qilsangiz, menejerlarimiz sizga yordam berishadi yoki Telegramdan akkauntimizni yozib qo'yishadi. Bolalar, Telegram akkauntimizni yozib qo'yinglar. Bemalol ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Narx, vaqt qancha vaqt davom etadi? Xo'p, 1 oy davom etadi, 2 oy amaliyoti bor. Umumiy 3 oylar ajratsangiz, zo'r mutaxassis bo'lasiz. Amaliyot bu pullik emas, bepul va amaliyotda qatnashish ixtiyoriy. Xohlasangiz qatnashsangiz bo'ladi, xohlasangiz qatnashmasangiz bo'ladi. O'zingizga bog'liq. Umumiy kurs 1 oy davom etadi. 1 oy davom etadi degani bitta narsani to'g'ri tushunish kerak. Biz har 3 ta dars yuboramiz. 3 ta darsni ko'rib chiqqaningizdan keyin Zoom orqali dars bo'ladi. Xuddi mana shunaqa Zoom orqali mana o'tirib ishlayapmiz, tet-tet ishlaymiz va 3 ta darsni men ochib berishga harakat qilaman. Savollaringiz bo'lsa, savollaringizga javob beraman. Siz o'sha Zoom da bo'ladigan darsga qatnashishingiz kerak. Agar juda ham imkoniyatingiz bo'lmaganda, menga aytib qo'yadi o'quvchilarimiz, men o'sha Zoom orqali yozib olingan darslarni yana guruhga tashlab qo'yaman. O'shani ko'rib, tushunib 100% o'sha darslarimiz bo'yicha vazifalar bo'lsa, vazifalar bajarib bizga yuborganingizdan keyin keyingi darslar sizga yuboriladi. O'shaning uchun prinsipi 1 oy davom etadi, lekin agar o'zingiz harakat qilmasangiz, bu cho'zilib yotaveradi. Xo'p. Ikkita ishni bir varakayiga olib ketsa bo'ladimi? SMM chiklik va davlat ishi. Aslibek aka, prinsipi olib ketsa bo'ladi. Olib ketsa bo'lganiki, SMM shunaqa agar yaxshi o'rganib olsangiz, avtoposting degan narsalari bor. Bir oylik kontentni oldindan tayyorlab qo'ygan holatda avtopostingga qo'yib, olib ketsangiz bo'ladi. O'z umuman borib hozirgi vaqtda davlat ishi bilan mana realni qaraydigan bo'lsak, mana o'zimni kuzatishlarim davlat ishida ishlab turib, oila boqish yoki yashash qiyin bo'lib qoldi. Chunki u yerda beriladigan oylik bizni ehtiyojlarimizni qondirmaydi, yetmaydi. Qo'shimcha ish qilmasak, qo'shimcha harakat qilmasak natijaga chiqa olmaymiz. Qo'shimcha ish, qo'shimcha harakatni qanday qilishimiz mumkin deydigan holatda aynan mana shu zamonaviy kasblar, zamonaviy yo'nalishlar orqali asosiy ish joyimiz yo'qotib qo'ymagan holatda o'sha demak, yangi ish joyimizni yangi o'rgangan kasbimiz bo'yicha freelancer sifatida ishlasak bo'ladi. Olib ketsa bo'ladi, albatta bu imkonsiz narsani o'zi yo'q. Shunaqa tanishlarim bor, o'sha SMMni olib boradi, grafik dizayn bilan shug'ullanadi. 3D Max programma bilan ishlaydi va qo'shimcha davlat ishida ishlaydi. Demak, inson bajargan ishni inson bajarsa bo'ladi. Sardor, ham 30 gradus bo'lib qoptimi? Sal tushib qo'ying. Xo'p, keyingisi. Assalomu alaykum. Bunda biz boshqa til, ya'ni rus tilini ham bilishimiz shartmi? Albatta, bilgan yaxshi. Bilgan yaxshi bo'lganiki, SMM sohasi hali O'zbekistonda yangi. Asosiy baza rus tilida, ingliz tilida SMM sohasi bo'yicha. Buni bilganingiz o'zingizga yaxshi. Zo'r mutaxassis bo'laman desangiz, rus tili, ingliz tilini bilganingiz yaxshi. Hech bo'lmasa tushunsangiz ham ideya olasiz-da o'zingizga. Ana boshqa SMM mutaxassislar bera olmaydigan narsani tadbirkorga bera olasiz. Shaxsan men shunaqa qilaman. Har kuni o'sha bitta yangilik o'rganishga harakat qilaman. Ko'p YouTube'da bepul yangi tushunchangiz bo'lsa, bepul anaqalar ko'p, yangi tushunchalar ko'p. Qanaqa bo'lyapti, nima o'zgaryapti, bundan 5 yil keyin qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, o'shani tushunish imkoniyati mavjud. O'shaning uchun men YouTube'dan ko'rib o'rganaman. Va bilish kerak. Rus tili, ingliz tilini bilgan yaxshi. Agar faqat O'zbekistonda ichida ishlayman desangiz, boshlanishga o'zbek tilida ham boshlasa bo'ladi. Xo'p. Xo'p, bu savolga javob berdim. Webinar oxirida kitob tashlab beraman degandingiz. SMM haqida qanday bog'lanib, sizda SMM haqida ko'proq ma'lumot olsam bo'ladi?
bizni o'sha anaqamiz bor. Bolalarimiz kommentariyani oxiriga tushgan bo'lsangiz, yozgan bo'lish kerak. Telefon raqamlarimizni o'sha SMM online darslar degan akkauntimiz bor, Telegramda alohida ichkamiz bor. Aynan shu bilan ishlaymiz. Bemalol o'shanga yozsangiz, agar shaxsan o'zimga savol bo'lsa, uni ham bolalar mana o'zimni Telegram akkauntimdan yozib qo'yinglar. Kuchukcha Yorqinjon Alimov, tag chiziq bilan Yorqinjon, tag chiziq Alimov yozsangiz kelib chiqadi. Bemalol savollaringizga javob berishga harakat qilaman. Jahongir aka. Xo'p. Photoshopni umuman bilmayman, xalaq bermaydiman. Photoshop bu grafik dizayn bilan bog'liq bo'lgan yo'nalish, kurs. Photoshopni o'zini o'rganish uchun minimal bir oy vaqt ketadi. Bir oyda mukammal darajada Photoshopni o'rgansangiz bo'ladi, minimal. Lekin bitta dars bilan Photoshopni o'rganib bo'lmaydi. O'shaning uchun biz Canva degan dastur bor, 3w.canva.com yoki Telegramda o'shani raqasi ham bor, ilovasi ham bor. Canva deb yozsangiz, ilovasi keladi. Rasmlarga har xil effektlar bersa bo'ladi, rasmlar ustidan yozuvlar yozsa bo'ladi. Har xil o'ziga kerak bo'lgan o'sha qoliplarni, razmerlarni tanlagan holda ishlatsangiz bo'ladi. Biz darslarimizda o'sha narsani tushuntirib beramiz. Umuman olganda yaxshi SMM mutaxassisi bo'lish uchun grafik dizayndan ozgina bilimga ega bo'lish kerak, video montajdan, eng asosiysi marketingdan va copywritingdan ozgina bilimga ega bo'lish kerak. Bu bilimlarni biz beramiz, lekin uni chuqurlashtirib borish o'zingizga bog'liq bo'ladi. Xo'p, ish beruvchi reklama sotib olish uchun alohida pul ajratib beradimi? Albatta. Biz anaqadan tashqari reklama uchun alohida budjet ajratamiz. Budjet ajratganda ham reklamaga qancha budjet ajratmoqchisiz deb so'raydi ko'p SMM mutaxassislar. Bu noto'g'ri narsa. Biz taklif beramiz. Ya'ni misol uchun Instagramda target qilish uchun uni auditoriyasini topib olish uchun biz taklif beramizki, $3 5 kunga yoqib ko'raylik deymiz. 3 kunga yoqsak kam, $1 yoqsak kam, effektini bilib bo'lmaydi. Biz o'sha tajribalarimiz natijasida $3 5 kunga yoqib ko'raylik, $15 ketar ekan. Undan tushgan addachani biz analitika qilamiz, tahlil qilamiz. Tahlil qilganimizdan keyin aniq bo'ladi. Qaysi joyga to'g'ri tikdik, qaysi joyga noto'g'ri tikdik. O'shandan keyin shunaqa etap-metap biz ajratib ko'ramiz. Ba'zi SMM mutaxassislari boradi, o'sha SMM kursidan xizmatidan tashqari ular so'rashadi. $500, $600 reklamaga pul ajrata olasizmi deydi. U reklamaga ajratilgan pulni qayerga tikasiz? Undan orqasidan qancha addacha keladi desa, ko'p kishi demak keltirib beraman, tushuntirib beraman. O'shaning uchun reklamaga tadbirkor alohida pul ajratadi. Faqat buni biz taklif qilamiz. SMM mutaxassis sifatida biz taklif qilamiz qancha pul ajratish kerakligini. Va maksimal darajada tikkan puliga, reklamaga tikkan puliga addacha olishi. Ya'ni o'sha reklama qilgandan keyin reklama nima uchun qilinadi? Mahsulot sotish uchun. O'sha reklama qilgandan keyin o'sha mahsulotini maksimal darajada sotilishi uchun harakat qilamiz. Kanalga odam yig'ishni o'rgatasizmi? Kanalga odam yig'ishni o'rgatamiz. O'zi biz kursimizni mohiyati shundan iboratda, kanalga odam yig'ishni o'rgatamiz biz. Kanalga odam yig'ish bu san'at hozir. Reklama qilmasdan o'zingizni auditoriyangizni yig'ish bu san'at. Ana shuning uchun biz o'zi kursimizni davomida shu narsani o'rgatamiz. Kanalga odam yig'ishni o'rgatamiz. Kanalga odam qachon yig'iladi? Siz ana qiling mana hozir kim beradi? Ulug'bek Normatovich, Ulug'bek aka. Oxirgi marta, oxirgi 10 kun ichida nechta kanalga podpisatsiya qildingiz? Telegramimizga kirib bir qarab ko'ringda. Mana hozir qilib ko'ring mana shuni. Telegramimizga kiringda. Oxirgi 10 kun ichida nechta kanalga kirdingiz? Va nima uchun kirdingiz o'sha kanallarga? O'sha narsani bir tahlil qilib ko'ring. Biz o'sha narsa ustida ishlaymiz. Odamlar nima uchun sizni kanalingizga kirish kerak? Va o'sha 10 oxirgi 10 kun ichida kirgan kanalingiz nechtasidan chiqib ketdingiz? Nechtasida turibsiz? Nechtasidan nima sababdan chiqib ketdingiz va nechtasini nima uchun kuzatib ko'ryapsiz? O'sha narsani tahlil qilib qo'ying. Biz o'sha narsa ustida ishlaymiz. Nima uchun sizni kanalingizga insonlar kirishi kerak? Va nima uchun sizni kanalingizda ular qolishi kerak? Asosiy anaqasi ham shunday. Kursi mohiyati, SMM mutaxassisini mohiyati ham shunday. Xo'p, Qudratulla aka assalomu alaykum. Latba aka deb kelibdilar. Salomatmisiz? Ha, bir case qilib tushuntirib berdim. Sizni misolingizda. Hozir sizni kanalingizda agar linklar bo'lsa, bemalol bolalar ko'rishsa tushunib olishadi qanaqa ketayotganini. Baraka toping Qudratullaga, boringizga shukr, shatta egasi. Xo'p, Hayotbek Azimov. Turkiyadan Nodirbek do'stimga salom. Mahtimonlik. Rahmat, rahmat Hayotbek aka, boringizga shukr, rahmat. Rahmat. Xo'p.
Feruz Akmalov. Sherzod bilan qanday bog'lansam bo'ladi? Sherzod Rasulovmi? Lichkamizga yozing, biz sizga beramiz. Qanaqasini? Nomerlarni, keyin kanallarni ham beramiz. O'sha bolalar qoldirishgan bo'lsa, pastda o'sha yerga yozsangiz, o'sha yerda nomerlarni beramiz. Xo'p. Mana Ozodbek yozibdilar. O'sha onlayn SMM onlayn degan lichkamizga yozsalaringiz, kurslarni narxi, qancha davom etish haqida podrobniy ma'lumotlar beriladi. O'sha yerdan olsalaringiz bo'ladi. Qaysi kompaniyalar SMMni yuritasiz? Aniq aytsang. To'lqin aka, buni anaqa deb aytolmaymiz. O'sha obязательно mana shu savolingizni boyagi lichkaga yozing, biz sizga anaqalarni linklarni yuboramiz. O'zimiz yuritgan va hozirgi vaqtda yuritayotgan kanallarimiz linklarini yuboramiz. To'lqin Qulbonov. To'lqin aka, tushundingiz-a? O'sha bizga yozib qo'ying, o'shani sizga yuboramiz. Qanaqa agar kimga qiziq bo'lsa, bizga yozingizlar, biz sizlarga yuboramiz. O'zimiz yuritayotgan SMM kompaniyalarini kanallarini yuritamiz. Qanaqa ketyapti, nima qilyapti, ko'rib chiqishingiz mumkin. Bemalol. Agar tushunmovchiliklar bo'lsa, podpischik kam ekan, u nimasiga katta gapiryapsiz deydigan holatlar bo'lsa, tushuntirib berishga harakat qilamiz. Gap isboti bilan bo'lgani yaxshi. Kimda anaqa bo'lsa, mana yozingizlar, biz yuboramiz. Xo'p. Aslibek Usmonov. Oyiga o'rtacha levelda qancha pul topsa bo'ladi? Misol uchun siz qancha topasiz va bitta post uchun qancha olasiz? Yoki postni narxini belgilash uchun qanaqadir me'yorlar bormi? Yo'q, bizda post narxini belgilamaymiz. Hozir karantin holati bo'lgani uchun kak minimum bizlarning xizmatlarimiz 300 dollar, ya'ni 3 million so'mni tashkil qiladi. Hozirgi vaqtda karantingacha 4ta 5 ta kompaniya yuritardik, hozirgi vaqtda 2 ta 3 ta 3 ta joy qoldi. Hozirgi vaqtda yuritayotganimiz o'zimizgidan tashqari. O'rtacha levelda yaxshi pul topsa bo'ladi. Endi bizning kompaniyamizda bitta men ishlamayman. Men marketing bo'yicha mutaxassisman, strategiya tuzib beraman, texnik taraflarini bolalarimiz ishlaydi. Bizda professional target o'lib bor, professional grafik dizayn bor, copywriter bor, proyekt menejerlar bor. Ular ishlaydi. Va bundoq qaraganda bitta kompaniyani SMM 3 millionga qilish 5 ta odamga deyarli qanaqa oylik sifatida bo'linadi. Lekin ko'paytirib, kengaytirib bu narsani kengaytirib borsa bo'ladi. O'shaning uchun professional SMM mutaxassislari bor, shunaqa ustozlarimiz bor, SMM bilan shug'ullanadigan, shaxsan o'zim havas qilgan ustozlar bor. Ular yaxshigina pul topishadi. Katta kompaniyalar, katta joylarda yuritishadi. Ularda bir oylik SMM yuritish narxi 1000 dollar turadi. Ayrim kompaniyalarda 1000 dollardan yuritishadi. O'rtacha men aytaman sizga 2.5 milliondan 5 milliongacha pul topsa bo'ladi. Real hayotda pul topsa bo'ladi. Biz qancha pul topishimizni endi buni ochiq ayta olmayman, chunki qarang, biz Star Digital Marketing Company'dan tashqari Avlod 21 alohida proyektimiz bor. Be freelancer mana hozir alohida proyektimiz bor o'qish bo'yicha. Keyin MBM IT Company degan alohida proyektimiz bor. U yerda biz veb dasturlar, veb razrabotka, SEO optimizatsiya, o'shanaqa narsalar bilan ham shug'ullanamiz. O'shaning uchun faoliyatimiz kengroq, deb bizga tomchi bo'lib keladi, lekin Xudoga shukr yomon emas. Allohga shukr. O'sha Alloh qodir qilguncha, Allohni berguncha topsa bo'ladi. Topib turibmiz, lekin SMM mutaxassislar topsa bo'ladi. Mana avval ham aytdim, hozir ham aytaman. SMM mutaxassisi bo'yicha talabga shubhangiz bo'lsa, kirib ko'ring. Olexga, Ishbor, Robotus, qanaqa o'sha kanallar bo'lsa, freelancerlik bo'yicha qanaqa kanallar bo'lsa, kirib ko'ring. SMM mutaxassis izlayotgan mutaxassislar juda ham ko'p, tadbirkorlar juda ham ko'p hozirgi vaqtda. Lekin yaxshi SMM mutaxassislar unaqa ko'p emas. Assalomu alaykum, student S. Siz qanday qilib SMMni o'rgangansiz? Men faqat tajriba orqali o'rganganman SMMni. Bundan 1.5-2 yil oldin SMM mutaxassislari kerak bo'lgan, SMM mutaxassislar olib kelganmiz. SMMni yaxshi tushunmaganligim uchun ko'p aldanganman. Avlod 21 da SMM yuritishda juda ko'p aldanganman. Keyin o'sha marketingga bo'lgan qiziqishim oshib ketgan. Mana bizdan Avlod 21 degan proyektimiz bor. O'sha Instagramga kirib Avlod 21 deb yozsangiz, kelib chiqadi. O'sha ko'ringizlar, O'zbekistondagi eng zo'r top tadbirkorlar, biznes ekspertlar, spikerlar bizning mehmonimiz bo'lgan. Men asosiy yutug'im o'shanda, men ulardan bitta bilim olib, katta bitta baza
shakllanib qoldi. Ustozim marketolog Azbek Kapparov, ustozim marketolog Axroxo'ja Rahmatxo'jayev ular bilan real proyektlar ustida ishladim. Real proyektlar ustida ishlaganimda ancha tajriba orttirib qoldi. Keyin ana qiziqishim internet marketingga oshib ketdi, chunki kelajak shu bilan bog'lanishini bilib qoldim-da, aynan tajriba orqasidan buni o'rganganman. Xo'p, qanday qilib Instagramga reklama qo'yib bo'ladi? Target orqali reklama qo'ysangiz bo'ladi, men aytdim, anaqa YouTube'dan ham o'rgansangiz bo'ladi. Xolos, siz kurslarimizga yozilsangiz, 3ta dars aynan target bo'yicha. O'shan biz texnik taraflarni o'rgatamiz. Marketing jihatdan qanday auditoriyani belgilash kerak, nimalar qilish kerak, uni men yana o'sha Zoom'da bo'ladigan darsda o'rgataman. Siz ham texnik tarafni, ham marketing tarafini o'rganib, reklama yoqasiz, o'shanda kattaroq effekt olishingiz mumkin bo'ladi. Yuritayotgan boshqalarning SPS Bek Sadillayev savol berdilar. Bugungi kunda eng yaxshi SMM yuritayotgan boshqalarni aytishingiz mumkinmi? SPS Digital Marketing Company bor. Menimcha o'shalar zo'r ketyapti. U kompaniyani rahbarlarini ustoz sifatida hurmat qilaman. Kurs oyiga qancha? Kurs haqida to'lov hammasini o'sha anaqada berishadi. Telegram orqali yozsalaringiz berishadi. Giveaway'lar haqida ma'lumot xo'p, vaqtimiz uje yetib kelib qotdi. Giveaway haqida ma'lumot bera olaman. Giveaway haqida alohida video qilib YouTube'ga chiqaramiz. Bu bitta katta mavzu. O'sha 1-2 kun ichida xudo xolasa chiqaramiz giveaway haqida. Bu juda ham katta mavzu, juda ham bir og'riqli mavzu. Ko'p savol berilyapti. Albatta o'zimni tekshirishlarim bor, kuzatishlarim bor. Kuzatishlarim natijasida men aytaman. Natijasini. Albatta, viloyatdan turib Toshkentdagi kompaniyalar uchun SMM ishini yuritsa bo'ladi. Nima joydan yuritsa bo'ladi. Yaxshi kompyuteringiz, yaxshi internetingiz bo'lsa bo'ldi. Endi kompyuter juda yaxshi bo'lmasa ham, o'rtacha kompyuter bilan internetingiz zo'r bo'lsa bo'ldi. Freelancer sifatida qayerdan ish qidirsa bo'ladi? InfoShop uz bor adashmasam. Keyin hirelancer.uz degan anaqa bor. Sayt bor. Hirelancer bilan InfoShop bor. O'sha yerga kiring, o'sha yerda o'zi ko'rsatib qo'ygan. Portfolios bilan anaqasi qo'ysangiz, freelancer sifatida o'sha yerdan ish topsangiz bo'ladi. Uje buyog'i tugadi. Xo'p. Bizni kuzatib borgan barchaga rahmat. Hurmatli do'stlar, agarda bitta narsa olgan bo'lsangiz, bitta yangi narsa o'rgangan bo'lsangiz, rozi bo'ling. Albatta duolaringizda eslab qo'ysangiz xursand bo'lamiz. Biz maqsadimiz nima? Bizning maqsadimiz o'rgatish. Hozir o'rganishimiz kerak. Biz yoshlar hozir o'rganishimiz kerak. Zamonaviy kasblarni o'rganishimiz kerak. Ushbu vaqt keldi. Hozir o'rganmasak ertaga kech bo'ladi. Va hozir o'rganmasak, aynan bizning yoshimizdagi yoshlar, do'stlarimiz hozir o'rganmasak, uje ertaga biz uchun bu ishni boshqalar qilib beradi va ular bizga beradigan manfaatdan 10-15 barobar kattaroq manfaat oladi. O'shaning uchun hozirdan SMMni o'rganish kerak. Xoh bizda, xoh boshqalarda, uni o'zingiz hal qilasiz. Umumiy SMM haqida tushunchalar bizni YouTube kanalimizda bor. Avlod 21 YouTube kanaliga kirib ko'rsangiz, teparoqda SMM nima degan ikkita vebinarimiz, ikkita videomiz bor. O'shaning uchun men SMM nimaligiga unaqa ko'p o'sha to'xtalmadim. Bugun sizlar bilan SMM'ni o'rganish zaruriyatini ko'rib chiqdik. Nima uchun SMM'ni o'rganishimiz kerak va SMM orqali qanday daromad topsak bo'ladi? Va qisqa qilib o'sha Business Academy Avlod 21 da yaratilgan onlayn kurslar haqida ma'lumot berdim. Batafsil ma'lumotni mana yuqorida ham yozib qoldirishdi. Hali live translyatsiyamiz tugagandan keyin tagida ham yozib qoldirishadi. Telefon nomerlarimiz va Telegram orqali biz bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'lanish mumkin bo'lgan manzillarni qoldirishadi. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'lasizlar. Bitta bo'lsa ham yangi narsa o'rgangan bo'lsalaringiz albatta xursandmiz. Bu videoni hozir kuzatib turgandan tashqari keyinchalik kuzatib turganlar bo'lishi mumkin. Agar xato gapirib qo'ygan bo'lsam uzr so'rayman. Chunki hech kim mukammal emas-da. Hammada kamchilik bor. Men ham zo'r SMM mutaxassisi emasman. Zo'r SMM mutaxassisman deya olmayman o'zimni. Lekin tajribamdan kelib chiqqan holatda o'zimni bilimim, aqlim yetgan joygacha bilim bera oldim. Agar o'zimni aqlim, bilimim yetgan joygacha nimadir ola olgan bo'lsangiz, xursandman. Agar undan o'tib ketgan bo'lsangiz, demak siz men uchun ustoz ekansiz va sizdan nimadir o'rganishga men har doim tayyorman. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi webinarlarimizda ko'rishguncha xayr. O'sha giveaway haqida, boshqa yo'nalishlar haqida albatta webinarlar qilib boramiz. Va biz webinarlarimizda havoyi gaplar, har xil oldi-qochdi gaplar emas, konkretni gaplarda gaplashga mana
bu webinarni boshlashdan oldin bolalar bilan ham komandamiz bilan ham kelishgan edik. Mana shunaqa konkretni gaplarni gaplashishga kelishib olganmiz. Bizga yordam berib turgan ajoyib targetolog do'stimiz, hamkorimiz Shuhrat Temirovga, Ozodbek Xoliyevga, SMM mutaxassisi, grafik dizayner, shogirdim Sardorbekka, hamda ustozlarimga kattakon rahmat. Boringizga shukr. Hammaga rahmat. Demak, efirni tugatamiz. Sog' bo'ling, yaxshi kunlarda ko'rishguncha yana xayr deymiz. Rahmat kattakon. Boringlarga shukr. Oxirigacha kuzatib borganlarga rahmat va oxirigacha kuzatib borganlar, yozsalaringiz albatta kitoblarni sizlarga tashlab beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.